Assalomu alaykum, YouTube ahli. Super mega chegirma narxida hech kim qilmagan video обзор qilib o'tamiz. Ya'ni avtomobillar kilometraji bilan tanishtirib o'tamiz. Malibu bir avtomobil. Bu avtomobilimiz ham MP motor bilan jihozlangan, ya'ni 100 ming so'm pulga bemalol 300 kilometr yurib o'tishingiz mumkin. Faqat идеальный metan установка ni qilsangizgina. Xo'p, bu tomonda Tracker legenda avtomobilimiz, ko'p vaqtingizni olib o'tiramiz. Ya'ni 200 ming, 230 ming so'm pulga bemalol 450, 500 kilometr yurib o'tishingiz mumkin. A bu tomonda легендарный Toshkentga kelgan Gentramiz ham xuddi, ya'ni propan установка, ya'ni metanni замен qilinyapti. Bunda ham 230 ming so'm puli bilan bemalol 400, 280, 300 пробег yurib o'tishi mumkin. Ha, bu tomonda легендарный Cobalt avtomobilimizga ham xuddi shu xizmat, замен xizmat. Kimgadir propan yoki metan narx qiziq bo'lsa, Sirdaryo Metangazga agarda obuna bo'lgan bo'lsangiz, super mega chegirma narxida barcha viloyatga aksiya narxida propan va metan установка qilib beramiz. Ya'ni bizda shaffoflik, ochiq oydinlik. Sizga har bir запчасть qo'lingizga ushlab ko'rsatiladi. Qaysi запчасть qayerdan kelgani aytiladi. Ma'qul kelsa, kafolatli установка qilamiz. Belorussiya ballonlari bilan 24 ga barcha viloyatga super mega chegiramiz amal qilib qoladi. Obuna bo'ling.